بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الله حق سبحانه وتعالى ايتلن يتكن صحبتلارنا حمسة بزوچون وبرچارمز وچون فايدالك بولشلگنا قرآن بلان ترمشمزن غزال خلشلگمزن ربمز الله حق سبحانه وتعالى موفق قلسن القرآن غيراني قرآن مينو أزگر ترده دم نملنگن تركم صحبتلارمزن إن شاء الله دوام يتمز Bugungi galdagi voqeani bir inson o'zini hayotida bo'lgan voqeani zikrini keltirib aytadi. Bir birodarim bilan o'rtamizda tushunmovchilik bo'lib qoldi. Ziddiyat bo'lib qoldi. U menga odatga ko'ra, demak, telefon orqali SMS yubordi. Ham bugun ko'pchiliklarimiz muloqotlarimiz aynan telefondagi SMS-larimiz, SMS xabarlarimiz bilan bo'ladi. Xuddi shunday SMS yubordi. U SMS'da men haqimda yomon so'zlar yozilgan edi. Yomon gaplar bilan mana haqorat qilib xabarlarni jo'natgan edi. Men buni o'qidimda g'azabim keldi. Jahlim chiqdi va mana unga o'ziga loyiq bo'lgan so'zni yozib yubormoqchi bo'ldim. Menga nima yozgan bo'lsa, xuddi shu narsani u uchun uni haqqida, uni nomiga yozishlikni xohladim. Va shu paytda Alloh subhanahu va taoloni Qur'ondagi bir oyat karimasini esladim. Alloh subhanahu va taoloni Moida surasi 28-oyat karimadagi قولنا إسلام الله سبحانه وتعالى مرحمة قلب أتدى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين بآية كريمة أدم عليه السلام إكتا فرزندلار قابل وهابلنا أرتسد بولب أتكن واقية دي الله سبحانه وتعالى هابلنا تلدن كلتر أتكن قول Odam alayhissalomning ikkita farzandlarining o'rtalarida ziddiyat bo'ldi. Tushunmovchilik bo'ldi. Qobil o'zini birodari, akasi Xobilni o'ldirishlikni xohladi. O'ldirish uchun kirishdi. Kirishgan paytda Xobil aynan mana shu so'zlarni aytdi. Agar sen meni o'ldirish uchun qo'lingni ko'taradigan bo'lsang, sen meni o'ldirish uchun ko'targan bo'lsang qo'lingni, men seni o'ldirish uchun qo'limni ko'tarmayman. Men olamlarning Robbisi bo'lgan Alloh subhanahu va taolodan qo'rqaman, dedi. Degan Alloh subhanahu va taoloning qavli. Mana shu oyat karimani tadabbur qildimda va undan keyin to'xtadim. G'azabimni yumishni xohladim. Demak, o'zimni saqladim, o'zimni izzatimni saqladim. Mana bu narsadan o'zimni ustun ekanligimni bildim. Va unga bunaqangi SMS xabarini yozganim yo'q. Va bu narsa meni hayotimni o'zgartirdi. Ya'ni g'azabimni yutishimga sababchi bo'ldi Alloh subhanahu va taoloning mana shu oyat karimasi deb. Haliga Demak, Qur'on hayotiga ta'sir qilgan inson o'zini qissasini nihoyasiga yetkazadi. Bugun hayotimizda turli xil insonlar bilan ba'zi bir ziddiyatlar bo'lib qoladi. Kecha biz yaqin bo'lgan bir birodarimiz, do'stimiz bugun shu darajada jamiyat rasvolanib ketyaptiki, hattoki necha yillik qadrdonlar bugun urushib qolishyapti. Oddiy mayda so'z bilan. Kimnidir jahli chiqadi, kimnidir g'azabi keladi, bir so'zni aytadi. Ikkinchi tomon shu narsani eshitib, unga undan ham ziyodroq javob qaytaradi. Insonlar shunaqangi tabiatdagi biz haddimizdan oshib ketib qolamiz. Bir odam bizga bitta haqorat so'zni aytsa, biz unga yana bittasini qo'shib, ikkita qilib aytamiz. Uchta qilib, to'rtta qilib, yoki bir bizni haqorat qilgan insonga endi biz darrov qo'limizni ko'taramiz. Mushtimizni ko'rsatishlikka harakat qilamiz. Aslida dinni ma'rifati qanday edi? Musulmon insonning ma'rifati qanday edi? Musulmon inson Alloh subhanahu va taolodan qo'rqinchni, xavfni hamma narsadan ustun qo'yadi. Hamma narsadan yuqori qo'yadi. Biz biron bir insonga javob qaytaraman deb unga zulm qilib qo'yishimiz mumkin. Haddimizdan oshib qo'yishimiz mumkin. Inson shunaqa, tabiati shunaqa insonni. Hech qachon unga o'ziga mos bo'lgan javob qaytarilmaydi. Qaytara olmaymiz ham. U bizga bir narsani aytsa, biz unga 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta. Demak, bizda uni haqqi keyin paydo bo'lishlikni boshlaydi. Keyin o'rtada adovat, dushmanchilik, urush janjal, katta va insonlarni o'rtasida tushunmovchiliklar, yomonliklar paydo bo'lishlikni boshlaydi. Bitta tomon o'zini bosishligida, g'azabini ichiga yutishligida juda ham ko'p manfaat, ko'p foydalar bor aslida. Dinni buyrug'i, dinni ko'rsatmasi shu. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda har bir keltirgan qissasida biz uchun chiroyli namuna bor. Alloh subhanahu va taolo yuqoridagi qissada Qobil va Xobilning qissasida Xobilning holatini yaxshi bo'lganligini bayonini keltirdi. Demak, u uchun o'ldirishga kelgan birodariga qo'l ko'tarmadi. Men qo'l ko'tarmayman. Nimaga? Desa qo'rqqanim uchun. Sandan emas, Allohdan qo'rqqanim uchun.
Men korkadigen zat Allah. Senge cevap kaytar ala men. Hemme cevap kaytar ala de. Cevap kaytar işten göre addigah yapı yok. Bugün internette, içtimai tarmaklarda eğer nazar soladigen bu şey birbirini hakaret kıladigen, birbirini üstüge gap atadigen insanlar tolip yatıptı. Ne mege yazdın? Ne mucun soktun? Sen musulmanı deyin. Sen namaz okuyordun ki. Dese uziden çıktı deydi. Dünyada yapıralar mı şu yapını? Ertege kıyamette ait almayımız. Uziden çıktı. Degen bahanemiz ötmeydi. Çünkü Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an'da, huzurumuzda, bizni hayati desturumuzda verip koyuptu. Gazabını yutuşunu, faydasını, menfaatini, zikrini keltirip koyuptu. Müslüman adam, hakiki Allah'tan korkadigen insan gazabını yutadı. Gazab bilen hiç narsaga erişip bo'lmaydi. G'azab bilan yaxshi natija bo'lmaydi. G'azab bilan faqatgina adovat, dushmanchilik, yomonlikgina dunyoda paydo bo'ladi. Haqiqiy dinni tushungan, dinni mohiyatini bilgan inson g'azabni yutadi. Bir inson bizni so'kdi, u pasaydi. U o'zini ustiga zimmasiga gunoh orttirdi. Biz ham gunoh orttirishimiz kerakmi? Biz nima uchun yashayapmiz? Maqsadimiz nima? Insonlar bilan urushishmi maqsad? Aytishmi faqat? Talashishmi faqat? Yo'q. Bizni yaratilishligimiz ibodat uchun. Alloh subhanahu va taologa to'at uchun. Alloh subhanahu va taolo imtihon uchun bizni yaratdi. Bu ham imtihon. Bir inson bizni kelib so'kishi ham bizning uchun imtihon. Alloh tekshiryapti, sinayapti. Qani, nafsi yuqori turadimi? Allohdan qo'rqinchi yuqori turadimi? Mana shu imtihondan o'tgan insonlar sanoqli insonlar xolos. Bugun musulmonlarni ko'ramiz. Oddiy narsalar, ya'ni mavzuga ko'proq to'xtalishlikni xohladik, chunki ko'p hayotimizda uchib turayotgan narsa bo'lganligi uchun. Ha, hayotimizdagi ba'zi bir parchalarni keltirib o'tamiz. Voy, ijtimoiy tarmoqlar haqida aytdik. Ya'ni oshiqcha biron bir gapga ehtiyoji yo'q. Hammamiz bilamiz nima holat bo'lib turganligini. Masjiddan ikkita inson chiqadi, ha, bir-biriga azgina xalaqit qilib qo'yadi. Azginagina. Hozir yonma-yon turib namoz o'qidi. Alloh subhanahu va taologa ibodat qildi. Darro bir-biri bilan urushlikni boshlaydi. Moshinangni olmaysanmi? Moshinangni qo'ymaysanmi, oyog'imni bosding. Falon bo'ldi, u bo'ldi, bu bo'ldi. Ko'cha-ko'ydagi muomalalarimiz, ko'cha-ko'ydagi munosabatlarimizda ikkita musulmon aka-uka, dinda, islomda aka-uka bo'lgan insonlar, bir millat vakillari bugun bir-birlarini haqoratlarini ko'rib, inson hayron qoladi. Bular bir-biriga azariy dushman bo'lsa kerak deb o'ylaymiz. Bular talashayotgan narsa nima ekanligiga hayron qolamiz. Tushunib bo'lmaydi. Oddiy narsalar, oddiy mayda narsalar. Ertaga yuzimiz qora bo'lishiga sababchi bo'lgan narsalar bugun juda ham haqiqiy past narsalar. Qiyomatda har bir og'zimizdan chiqqan so'kish uchun, haqorat uchun javob beramiz. Ulug'larimizni hayotlariga nazar soling. Biron bir rivoyat bormi? Sahobalar so'kdilar degan so'z. Yoki bo'lmasa solihlarimiz hayotlaridan. Ularga tajovuz bo'lmadimi? Ularni shanlarida yomon gap gapirilmadimi? Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning og'zlaridan biron bir haqorat chiqqanligini bilamizmi? Bugun ba'zi bir insonlar aytadi, din haqida gapirgani uchun gapirdim deydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni kofirlar u kishiga din haqida gapirgan gaplari bizni qalbimizni bugun qiynayotgandan ko'ra yuqoriroq qiynagan o'z aslida. Haqiqiy istirobga tushirgan. Alloh subhanahu va taolo mana shu narsani bayonni Qur'onda keltiradi. Ha, biz bilamiz, sizni qalbingiz ularni gapirgan gaplardan istirobga tushadi, qiynaladi. Deb Alloh subhanahu va taolo bayonni keltirdi. Alloh ikkita, Alloh uchta, Alloh unday, Allohni qo'li bog'loq, Alloh subhanahu va taolo mana bunday deb Alloh haqida gapirilgan gaplar, din haqida, dinni mavzusida gapirilgan gaplar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni qalblarini haqiqiy qiynagan. Lekin biron bitta rivoyatni ko'rmaymizki, Rasululloh borib urushdilar, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam so'kdilar, haqorat qildilar, mushlashdilar degan gap yo'q. Bizga dinni yetkazib bergan, yashab bergan zotdan namuna olishimiz kerak. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni hayotlari musulmon uchun ibrat. Rasulullohga ergashyapmiz degan da'voyimiz bormi? To'lig'icha ergashaylik. Din bizni g'azabni, qahrni yutishga chaqiradi. Va yuqoridagi qissa, Qobil bilan Xobilni qissasi hammamiz uchun chiroyli namuna, chiroyli ibrat. Va mana shu ibratdan o'zini hayotiga namuna olgan bitta dindoshimiz, bir akamiz, bir do'stimiz. Demak, hayotiga ibrat oldi. Bir inson haqorat qildi, u haqoratni to'xtatdi. Nima uchun? Inni axofulloh robbil alamin. Men olamlarning robbisi bo'lgan Allohdan qo'rqaman. Alloh subhanahu va taolo ko'rib turibdi. Alloh senga jazoingni bera oladi. Alloh subhanahu va taolo senga loyiq bo'lgan azobingni bera oladi.
من سنه دب زممگی گناه یکلش لیکن حاکلمی من منشو حقیقی قرآن بلن یشگن انسان خلقه الله حق سبحانه و تعالی بزن حیاتمز دینگه موافق بولش لگنه اسلام بزن باشقاروچی بولش لگنه الله حق سبحانه و تعالی از موافق قلسن الله aytilayotgan voqealardan o'zimiz uchun chiroyli ibratlarni olishligimizni o'zi muvaffaq qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.